Qış aylarda har kimlar uyda yaşa biraman. Ortaqlarım bilan, tanishlarim bilan. Topgan pul dori darmonga ketaversa ham, yeyish ichish ham kerak-ku. Hamma yoq nima deydi? Nam vaqt ketadi. Ko'rpalarim hammasi nam bo'lib ketadi. Shuncha men paltoda uxlayman, etigida yuraman nima qilib uyda. Assalomu alaykum yaxshilar. Omonmisiz? E'tiboringiz markazda yana yaxshilik ko'rsatuvar. Murojaatlar bilan ishlashda davom etamiz. Navbatdagi murojaat bizga Toshkent viloyati Qibray tumani Alishirobod mahallasida yashovchi fuqarodan yo'llangan. Nizomini bitirganman, 91-yili matematika fakultetini. Keyin bir yilgina boshida 19-chi maktabda ishlaganman. U paytda hozir katta uchetarmay, u paytda kichkina toza rus maktabi edi, bir ostanovka narida kichkina. O'shada bir yil ishlaganman, kibernetika institutiga o'tib ketganman. Kabasusi o'shada 8-9 yil ishladim. Keyin kasallikka chalinib, keyin yana ozgina vaqt ota-onam qari edi. Men ona o'zim onam eslamayman, bir yoshligimda o'tib ketgan. Ota-onam qari edi, yotadigan kasal kasalmandi. Men bitta o'zim shularga qarashim uchun maktabga o'tganman, ozgina yarim kun bo'sh bo'laman. Maktabda matematika o'qituvchim, shahar maktablarida. Otam bolamdan o'tdi, yotadigan kasaldi. Bir o'zim, keyin o'zim kasallikka chalinib qoldim. Ikkinchi guruh nogironligi berishdi. Ikkinchi guruhda necha oylab palsarda yotardim, 90-chi yillari. Kasallik tufayli men hozir qiyin ahvolga tushib qolganman. Asosan nimadan qiynalaman? Sog'idan. Tizimi bor edi 90-chi yillarda, 20-chi yillarda avval. Keyin ptitsa fabrika yo'q bo'lgandan keyin kotelniya ham yo'q bo'ldi. Qisqasi o'sha 18-20 yillardan beri atopleniya yo'q umuman. Qurbi yetganlar o'zlari qilib olishgan har xil atopleniya. Men nogironlik, mizerniy nogironlik pensiyasi bilan kasalligim tufayli na moliyaviy, na jismonan hech narsa qilolmadim maqlub. Boshim qattiq og'riydi, hamma kasalim sog'dan. Leptomeningit, pelenefrit, qattiq ahvolim unaqa. Tursunoy opa Bekmurodova Toshkent viloyati Qibray tumanining Milliy bog' ko'chasida joylashgan ko'p qavatli turar joylardan birida istiqomat qiladi. Istiqomat qiladi dedik-ku, ammo ayni paytda Tursunoy opa yashash manzili bo'yicha ushbu hududda ro'yxatda turadi xolos. Aslida esa qish oylarida har kimlar uyida yashab yuraman. O'rtoqlarim bilan, tanishlarim bilan uzoq bir ikki kun Qashqadaryoga qarab, bir ikki kun unikida, uch to'rt kun unikida, bir ikki hafta unikida deganday juda qiynalib ketdim. Ham uydan ham xabar olib turish kerak supurlardan. Kichkinagina pensiyam yarmida kapotchiga, yo'l kiralarga, nimalarga ketadi, mayli. Necha pul nafaqa olasiz? Noyabrdan boshlab 267 ming bo'ldi. Baribir ham kommunal to'lovlar rosa qiynavaryapti. Faqat kommunal to'lovlar bilan yo'l kiralarga kapotchiga. Rosa sarsangalchilikdan necha oylab qatnashlar viloyatga, tumanga. Shularga nima qilyapti? To'liq yozib viloyat xalq qabulxonasiga bordim, topshirdim. Otasiga ming rahmat o'sha odamni. Akmal Teshaboyev, Isaboyev degan odam. 12 ta rasm bilan olib borgan. Unda juda qo'rqinchli edi, hamma yoq ochiq. Darrov nima qildi, telefon qildi. Darrov hokimiyatdan birinchi marta kelishdi. 5-6 odam yana keldi, yana keldi dekabr oxirlarida. Kelib ko'rdi hammasini va remont harakat qilamiz, yordam beramiz deb ketdi. O'shandan keyin boshlanib ketdi. Bir oydan keyin 27-yi yanvar kunlari remont bo'ldi. Eng asosiysi o'sha kelgan 28 dekabr kuni prorablanma keldi. Qisqasi menda bir og'iz hech kim so'ramadi. Hey, nimadan qiynalmasan, nima qilish kerak demadi. Keldi hammasini ham negadir hamma o'lchadi, yozdi. Ketdi. Keyin oradan qancha o'tdi? 20-27 yanvar kuni kelib, ikkita ustida kelib faqat shu devorlarni tekisladi, oqladi. Nimalarni oqladi, mani almashtirdi bo'ldi. Menga u kerak emasdi. Men murojaatimda hech qanaqa hech kimga nima qo'yganim yo'q, faqat tushunmovchilik bo'ldi.
hiç kim soramadı benden. Ne kadar menge kalsa zal koymaya teş kereyim. İşte bütün ödü. En asası kurdular. Kukne, vanna, tuvalet ve koridor. Qo'shnisi yoki mahalladoshi nochor holatda bo'lsa, shunchaki tomoshabin bo'lish xalqimizga xos emas. Baholi qudrat qo'lidan kelganicha yordam beradi. Shuningdek, mahalla fuqarolar yig'ini ham o'z vakolati doirasida mahallada kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan va g'amxo'rlikka muhtoj oilalarga alohida e'tibor berishi lozim. Qo'shnim mana shu uyda turadi. Sağlığı yakışmaz. Uyuları hem cüda yama akıl deydi. Yani hazır salp elbise hem yordam birleşip ana kakab ok artırıp yetişti. Uyuge kırbımeyi, suyitleri hem yok idi bize. Aldı ana kısak suyitleri hem yok idi. Tuvaletlerden su akıp köçelere çıkıp yatardı. Uyumuzda iskip de tuvaletimiz var dedi ana kakab. O cennin bir kuyu bir oldu. Ondan ki yine bak suları yok. Kıyın diye ıslık inerse yok. Kıyın akıl dedi. Kışta tırbımeydi. Doğrusu ben büyüyorlar. Yine salsana kutturdu. Aldılar umman durmazdı. Qayda turasiz opadsak bir qishda umuman ko'rmaydilar-da. Bir-bir kelib ketadi. Qarindoshlarimniki, mana o'rtoqlarimnikiga borib qishda yashayman deydi. Turib bo'lmaydi, haqiqatan bir o'zida sovuq uy. Sharoitlari yo'q, atalviniya yo'q. Hamma mana o'zlari qolyapti, kuchi yetganlar. Issiq suvi ham yo'q. Ko'p qavatli domlani urug'chilik markazi bilan hamda Toshkent parandachilik fabrikasi qurgan, lekin hozirgi kunda ularda shu issiqlik tizimi yog'ligi sababli bu domla Toshkent parandachilik fabrikasidan hamda shu urug'chilik markazidan ajralgan. Ko'p qavatli uylar xususiy bo'ldi. Ana shu uchun bir xil endi mana shu kam ta'minlangan qizlarimiz, kelinlarimiz qiynalib turgani sababi shu davlat tomonidan anaqa ko'p qavatli uylar ajratilganligi sababli anaqa bo'lib turibdi. Endi qani homiladan bir iltimos qilamiz hamda hokimiyat bilan bir maslahat qilib ko'ramiz. Agar zora ol qolim deb mana shu fuqaromizga qo'lini cho'zadigan insonlar bo'lsa, men o'ylaymanki, hozir ish qilib hammada insof bor, din bor, nazorat bor. Shu qo'lidan kelgancha bir homiylik qiladi degan umiddaman. Baxtiyorjon. Men hech kimni ayblamoqchi emasman, nima qilib. Men yaxshini yaxshi deyman. Rahmat, minnatdorman elektromontaj svetim yoqib berishdi. Lekin menga uy chiroyli bo'lish kerak emas, kosmetikka ro'mat kerak emas, menga butun bo'lish kerak. Men bularni nima qilsam? Yo'q, yo'q. Keyin menda ochiq sement to'xammasi, rostsa sovuq. Gipsokarton ham yo'q bo'lmaydi. Baribir o'sha sovuq, o'sha sovuq dey hammayoq. Vamlarni ahvolini ko'rdinglar, kuchni vanna tuvaletini. Keraksiz ishlarga sarflandi. Ajratilgan mablag' qanchaligini bilmayman, keraksiz ishlarga sarflandi. Saydalarga mana bularga ma'lum miqdor yordam ko'rsatilgan, bu yerda ta'mirlab berish bo'yicha. Hokimiyat mahalla bilan hamkorlikda amalga oshiradimi bu ish? Birgalikda amalga oshiradi. Ular agar bir narsa bu mazkur bir fuqaroga yordam yoki boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, bizda o'sha jamg'armaga chaqirib, shu yerda maslahat qilib yordam ko'rsatiladi. Mana shu ko'p qavatli uylar, ayniqsa mana kam ta'minlangan oilalar, Begmurodova va Tursunoyga. Demak, siz boshqosh bo'lgansiz, o'zingiz shu ta'mirlashlarga. Mana shu ta'mirlash jarayonida bu qizimizni shu issiqlik bilan ta'minlash bo'yicha ham ma'lumotlarni amalga oshirishimiz kerak degan bir taklifda qilmaganmisiz? Taklif qilganman. Ular mana shu oldingi remont qilganlar. Hokimiyat tomonidan kelishdi, lekin qaysidir firmaligini uncha men ana qila olmayman. O'sha ular bilan gaplashganimizda hammasi bo'ladi dedi. Bir kun borsam bu qizimizni uyi yopiq. Endi kun sovuq bo'lgan, bu ketganda, bitta o'zi sovuq qilib o'tira olmaydi. Shu bilan keyin bir ko'rganimda, "Ey doda" dedi, "anaqani" dedi, "oxiriga yetkazishmadi remont" dedi. Shundan keyin ular bir keldi bularni oldiga. Kelgandan keyin mana aytdim, "Mana oldimga yuborish" desam, "Mana oldimga kelgandan keyin bizaga shu issiqlik tizimi aytilmagan. Biz qo'limizdan keladigan remont qildik, doda" dedi. Shu bilan keyin men hokimiyat bilan gaplashdim. Hokimiyat bilan gaplashgandan keyin doda yordam qilamiz dedi. Mana soliq inspeksiyasidan ozmi ko'pmi yordam qilishdi Qibray tumanidan. Ular endi shu narsa, hamma narsa qilingandan keyin shu oxiriga yetsa natija bo'ladi. Baxtiyor o'g'lim, oxiriga yetmagandan keyin natija bo'lmaydi. Ishni qilgandan keyin o'lda-jo'lda bo'lgandan keyin o'sha ishingizda
anaqa bo'lmaydi. Nima deydi? Effekt deydimi? Shu narsa bo'lmaydi. Ana shu bilan bu hozir issiqlik tizimidan qiynab turgan joyi bu qizimizda. Bizning keyingi manzil Qibray tuman hokimiyati bo'ldi. Tursunoy opaning murojaati bo'yicha mas'ul mutasaddiga yuzlandik. Milli bog' ko'chasi joylashgan ko'p qavatli uylar urug'chilik markaziga qarashli bo'lgan oldinda. Lekin odamlar aholi tarafdan issiqlik uchun to'lov vaqti to'lamagan sababli urug'chilik instituti tarafdan issiqlikdan uzib qo'yilgan. To'lov vaqti bo'lmagan shu. Shu sababli hozir o'sha domlada ham o'sha ishlov 2 kontr, tejamkor 2 kontrli qozonlar o'rnatish ishlar olib borilyapti. Bekmurodov Tursunoy opa haqiqatdan birinchi bor hokimiyatga murojaat qilganlar, hokim uch qabulda ham bo'lganlar. Shu sababli uyni o'rganganmiz. Tursunoy opani uy o'rgan haqiqatdan uyi boquvchisi yo'qligi sababli o'zi qo'lidan ta'mirlashlar kelmagan sabab hokimlik tomonidan homiy jalb qilinib, uylari, xonadoni ta'mirlab berildi. Har doim anaqa qilib yuradi-da, yordam beradiganlar bormi deb yuradi, lekin hech natijasi bo'lmagan, mana bu yilgina shuni ham mana qibirib ketdi-da, shu bu yilgina. Sizningcha bu boshqa yordam berish kerak? Berish kerak, bir o'zlarida qiynaladi. Hech birov kelib ketganini ham bilmayman, har doim shu yugurib yuradi faqat. Tur bo'lmaydi uyga deb ketaveradi, qag'lagadir. O'rtog'imga ketyapman, nima qilaman deb ketaveradi. Siz tepada turasizmi? Sizlarda xuddi shunaqa issiqlik yo'q. Yo'q, yo'q. Bizni endi kuchi yetganlar o'zi qilyapti. Lekin biz hal qilmadik. Bizaga hal anaqa kelgan yo'q. Remont ham qilganmiz yo'q, bizlar ham vodiy ichimiz yo'q, o'zi bunday bo'lsa. Gaz duxovkasini yoqamiz kunduzi, kechasi o'chirib qo'yamiz, qo'rqamiz, baribir. U ham endi qimmatda, baribir endi qilmasa bo'lmaydi. Bizlar ham qilamiz yuribmiz. Qachondir qilish kerak, bolalar uchun qilish kerak, o'zimizga yuraveramiz. Sog'liq sog'liq. Yordam bersa endi mana topgan dori-darmonni sal bo'lsa ham pullarni tejaydi, yaxshi yeydi. Endi shuda shunaqa bo'ladi, topgan pul dori-darmonga ketaversa ham nech ichish ham kerak-ku. Qo'limizdan kelgancha biz ham hokimiyat bilan birga yana maslahat qilib, zora bir homiylik orqasimi, homiy orqalimi yoki boshqa bir anaqa orqalimi qilishga harakat qilamiz. Qibray tumanini hokimi yangi bo'ldi. Juda harakatchan, xalqqa e'tibor berib yuradigan inson, xalqning muammosini tez hal qiladigan inson. Endi nimagadir bu qizimizda unaqasi muammosi hal bo'lmaganini men hozir birinchi marta ana qilishim. Bular 2-3 marta men hokimiyatda ko'rdim. O'sha Jamshidni eshigida turgan ekanlar. Ha desam, meni chaqirgan doda dedilar. Buni hal qilib berish kerak. Baribir bugunmi, ertami o'zimizni farzandimiz, o'zimizni qizimiz. Endi biz ham mana Qibray tumani hokimi bilan birgalikda bir harakat qilib, bularni xudo xolisa shu issiqligini ta'minlashga harakat qilamiz. Baxtiyorjon. Mana shu sovuq kunlarda ham shu uyda yotgan paytlaringiz bo'lganmi? Majbur bo'ldim shu sovuq kunlarda yashatgan. Ki xabar olib turib, umuman tashlab ketib bo'lmaydi. Necha marta suv oldirib borishgan, nima bo'lgan, xabar olib turaman. Bir oyog'im uyda, bir oyog'im umuman qattiq sovuqlarda chidab bo'lmaydi. Buni boshqa tushgan odamgina biladi. Bo'lmasa qayerda turasiz? Mashinada yotasiz. Maqlamaydi. Shundaqa nam, hamma yoq nima deydi, nam vaqt ketadi. Ko'rpalarim hammasi nam bo'lib ketadi. Shuning uchun men paltoda o'qiyman, etigida yuraman nima qilib uyda. Hech kimga yomonlik o'ylamayman, biroq nima qilishni xohlamayman. Lekin tushunmovchilik bo'ldi. Eshiklarni bo'yash, mana oqlash, bo'yash menga kerak emas umuman. Undan ko'ra eshiklarni bitirib, polni almashtirib, mana nima qilish kerak edi. Yaqinda yana bir marta murojaat qildilar issiqlik ta'minoti bo'yicha. Haqiqatan uylarda issiqlik yo'qligi aniqlandi. Hozirgi kunda uylarni issiqligini ta'minlash uchun, xonadon issiqligini ta'minlash uchun homiy jalb qilish, homiy biriktirish bo'yicha ishlar olib borilyapti. O'ylayman, shu yaqin kunlarda o'sha tejamkor, hozirgi zamonaviy tejamkor 2 konturli qozonxona o'rnatib beramiz. Rustam aka, o'sha homiylik asosida
ta'mirlab berilgan uyga, to'g'rimi? Shundan keyin bir hokimiyat tomonidan bori faqatdan qanaqa darajada bo'ldi bu ta'mirlashlari borib ko'rilgan. Men o'zim shaxsan o'zim borganman, o'zim Tursunov uylarni o'rganganman. Haqiqatdan o'tgan yili bular nima edi, bizga murojaat qilganlar, hokimiyatga murojaat qilganlar, haqiqatda sal kun sovuq payt edi, o'sha kun sovuqda ta'mirlash ishlari sal sifatsiz bo'lgan sabab biz o'sha xomiga ta'mirlab ber, qaytadan ta'mirlab berish belgilangan. O'sha tez kunlarda ular ham masalan ta'mirlab berishadi. Ta'mirlab beradi, albatta ta'mirlab beradi. Fikr va mulohazalardan ma'lumki, Tursunoy opa Bekmurodova yashayotgan ko'p qavatli uyda isitish tizimini yo'lga qo'yish uchun vaqt va bir qancha jarayonlarni amalga oshirish talab etiladi. Ko'makka muhtoj inson hayotida mashaqqatlar uchraganda yelkadosh bo'lish ong va jamiyatning uyg'unligiga bog'liq. Demoqchi bo'lganimiz, qalbi uyg'oq, saxovatpesha insonlar yordami bilan ham bir necha yillar davomida yoshlar ta'lim tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lgan ziyoli opamizning xonadoniga hamda qalbiga iliqlik olib kirlar. O'rtoqlarim kida mana 3 yil nima pandemiyada, keyin 2 yil ma 4 yil ma nimada o'rtog'im bor. Keyin uzoq qarindoshlarimda, tanishlarimda, keyin uyda, ko'pincha uyda chidayman, nima qilay, chidayman. Atrofdagilarning ko'magi va e'tiboriga muhtoj insonga befarq bo'lish bizning xalqimizga xos emas. O'ylaymizki, Toshkent viloyati Qibray tumani Alisherobod mahallasida yashovchi yurtdoshimiz Tursunoy Bekmurodovaning mavjud holatiga siz befarq bo'lmaysiz va qo'lingizdan kelganicha o'z yordamingizni ham ayamaysiz. E'tiboringiz markaziga quyidagi manzillarni havola qilamiz. Hurmatli tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, siz dasturning ijtimoiy tarmoqlardagi manzillari orqali ham murojaat egalariga ko'mak berish imkoniyatiga egasiz. O'z vaqtida qilingan yordam eng a'lo ishdir. Atrofdagilarga e'tiborli bo'ling. Azizlar, sizga yaxshi bir xabarni yetkazmoqchiman. Barchaning sevimlisiga aylanib ulgurgan yosh ijodkor Baxtinso Mahmudovaning operatsiyasi uchun kerakli mablag' yig'ib bo'lindi. Har qanday ko'rinishda o'z hissasini qo'shgan barcha insonlarga o'z rahmatimizni aytib qolamiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman, Baxtinso Mahmudova Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida tug'ilgan. Bir nechta she'riy kitoblar muallifa. Ko'plab tanlovlar g'olibasi. Ana shunday yutuqlar egasi bir necha yildan beri og'ir dard bilan kurashib kelayotgan edi. Bu borada esa sizga ko'plab ma'lumotlarni dasturlarimiz davomida berib bordik. Shifokorlar tuzalib ketishiga umid borligini va buning uchun katta miqdorda mablag' talab etilishini aytishganda. Yaxshilik ko'rsatuv orqali e'lon qilingan murojaatga ko'pchilik be'tibor bo'lmadi va qo'ldan kelganicha o'z yordamini ham ayamadi. Ayni paytda Baxtinso Mahmudova Turkiyaning shifoxonalaridan birida davolanmoqda. Biz u bilan ana shu safarga jo'nab ketishi oldidan ko'rishgan edik. Yaxshilik ko'rsatuvining oxirgi sonida xayriya konsertlari haqida e'lon berilgan edi va o'sha xayriya konsertlari o'shandan keyin ham deyarli har kuni davom etdi. O'zbekistonning barcha oliy ta'lim muassasalarida, viloyatlarda ham davom etdi va ularni natijasi o'laroq o'sha konsertlardan keyin yana ham e'tiborga tushib, pul yig'ilish jarayoni yana ham tezlashib ketdi. Undan tashqari mana bu bolalar, qizlar internet saytlarida ham o'zini qo'lidan kelganicha bir yangi loyihalar bilan chiqishib, qiziqtirishib, shunaqa qilishib, pulni yana ham minglardan millionlar yaratishdi bular. Yana ham nima bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Keyin o'sha pul yig'ilishiga bir necha qadam qolganida bir inson mashina uchun yig'ib yurgan pulini $10,000 menga ehson qildi va u bilan pulimiz endi uch bo'lib turgan narsa bemalolroq, bemalol borib operatsiyadan o'tib, o'sha sog'lomlashtirish jarayonlarida ham bemalol borib qatnashib kelish imkoniyatini qo'lga kiritdim. Mana shu taqdirimga, ertamga befarq bo'lmagan butun O'zbekiston yoshlaridan, Shuhrat Daryodan, Usmon Azimdan, ustozlarimizdan juda ham minnatdorman. Ularga boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Hozir yuragim bilan ta'zim qilyapman. Juda ham xursandman. Hammaga rahmat, o'zbek xalqiga ham rahmat. Befarq bo'lmasdan, malol olmasdan shunaqa e'tibor qilganlari uchun, muruvvat qilganlari uchun hammaning olti yuzim yorug' bo'lsin endi. Ko'z
ko'zlarimni yumib oldim bu dunyoning hasrat to'la ko'zlariga qaramayman hayrat to'la ko'zlariga qaramayman haybat to'la ko'zlariga qaramayman jim ketaman jimlik to'lgan tomchi bo'lib jondan qochib o'z joniga soqchi bo'lib bu dunyoga dilga kelgan sovchi bo'lib jim ketaman o azizim senga yana xatlarim bor axtlarim bor dardlarim bor baxtlarim bor hisobimda senga yetmas vaqtlarim bor o azizim bu gul umrim gul hayotim gul yuragim ne ne gulgun she'rlarimni xazon etmish yana o'zi qaddimni bir osmon etmish yana o'zi mushkullarni oson etmish men ne deyin men ne deyin men ne deyin mani hayotimda eng kuchli bir narsalar sinovlari kutib turibdi 3 operatsiya bo'laman nima bo'libdi to'g'rimi 4 o'tkazgan 3 o'tkaza olmaydimi deb turibman o'zimcha hech narsa qilmaydi xudo xohlasa o'sha 3 operatsiyani ham zo'r o'tkazib mana duo qilishyapti yana ham duolarni ko'p qilishsa xudo xohlasa o'zbekistonga yorug' yuz bilan qaytaman deb niyat qilib turibman sog'lomlashtirish jarayonida 7-8 oylarda o'zim mustaqil nimasiz yura olishim mumkin endi birinchi ikkinchi oylarda sekin sekin qadam tashlab boshlandiyu lekin o'sha man o'sha 7-8 oydan keyingi holatimni ko'rishinglarni xohlayman ko'pchilikning yordami ila boshlangan ezgu amalning xayrli yakunga sabab bo'lishidan umidvormiz duoda bo'ling baxtinso yonimizga sog' salomat qaytsin